Xo'p akalar, Nexia 1larni olishda biz boshladik. 98-yil Nexia 1imiz ko'rishingiz mumkin. Dehqondan Nexia 1 akalar, motor hech qanaqa moy yemaydi, motorlarda ishlar yo'q deyildi, gazlari bor akalar. Korobkalari zo'r holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Aytib o'tdik, 98-yil Nexia'miz. Salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rishingiz mumkin. Tarbiyada holatlari, orqa salon holatlari. Bagajni ochib qo'yaylik aka. Udorlari yo'qmi aka buni? Udori. Mana temir gazlarigacha bor akalar. Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun 98-yil Nexia 1imiz. Motorlar hech qanday ishlari yo'q, korobkalari, hadovoylari yaxshi aka. Yaxshi. Minishga tayyor holatda. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 2,5 ming deyapman, o'zingizga o'tib beraman. Akalar 2,5 ming deyilyapti. Naqd pul borga qanchaga beraveramiz aka? Naqd puli borga 18 taga beraveramiz. 1800 beraveramiz. 1800 naqd pul bor odam aloqaga chiqarsin aka. Raketlar qanaqa bo'ladi? Rakitlari xolasalar furib qo'yganlar, alasalar. Ha, pul olsa muammosi yo'q tomondan. Muammosi yo'q. Ey gap yo'q. Minishga tayyor holatda, xudo olsa. Minishga tayyor. Nomer qoldiraylik aka. 93lik 93lik 945 945 8300. 8300 ushbu raqamga akamizga bog'lanib 1800 naqd puli bor odam kelib olib ketishingiz mumkin. Faqat naqdgami yoki faqat naqdga? Xo'p akalar, navbatdagi Nexia 1imiz sotuvda ko'rishingiz mumkin. 2007-yil Sonus Prosta gidravlik akalar ko'rishingiz mumkin. Kraskalari top-toza, 357 ming probek bosib o'tgan shu Nexia 1imiz. Motorlarda hech qanday ishlari yo'q, minishga tayyor holatda. 4 ta yumshoq balonlarigacha bor akalar. Aytib o'tdik, kraskalari top-toza. Salon qismini bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Afshikoratlari mana chexol polilari yaxshidan taqib ko'rgan akalar. 357 ming probek aytganimizdek Nexia 1imiz. Orqalar ta'mirkorgacha qilingan. Mana endi mashinamiz orqadan ko'rinishlari ko'rishingiz mumkin. Bagajlarni bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Temir gazlarigacha bor akalar. Aytib o'tdik 2007 356 ming probek Sonus Prosta gidravlika Nexia 1imiz. Narxi keladigan bo'lsa akalar, narxini qancha deyapsiz aka? Bozor qaytib ketgan hisobga 3,5 mingga bo'lsa beramiz oxiri. Oxiri 3,5 mingga berib yuboradi. beramiz ha. Dokumentlari Bexijolat, generalniy oformitli hujjat bo'lardi. Agar bir martaga bo'ladi. Aha, dokumentlarda akalar muammosi yo'q. 3,5 ming so'ralyapti. Faqat naqdgami, variant bank, barter? Variant bor, bank yo'q. Qancha pul borga variantga chiqadi? 1,5-2 ming puli borga 3 to'rga beramiz. Akalar 1,5-2 ming pul bor odam akamizga aloqaga chiqib, yana ham to'liq ma'lumotlar bilib, variantga xarid qilishingiz mumkin. Nomer qoldiraylik. 91lik 182 182 0808 0808 shu raqamga akamizga bog'lanishingiz mumkin. Xo'p akalar, navbatdagi Nexia 2imiz sotuvda ko'rishingiz mumkin. 2014-yil Eurosons Lux konditsioner Nexia 2imiz akalar. Kraskalari keladigan bo'lsak, xo'p, o'ng tomon kirlo, kapot, usritiluvda kraskalari bor akalar, buni hisobini olib qo'yasizlar. Motorlarni ko'rishingiz mumkin. Motorlarda hech qanday ishlari yo'q. Gazlargacha bor akalar. Kraskalarni aytib o'tdi. Akalar 139 ming probek Nexia 2imiz. To'rtta yumshoq balonlargacha bor. Salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Salon qismini ko'rishingiz mumkin. Ashkalari, ko'riklari, chexollari yaxshidan taqib qo'yilgan, minishga tayyor holatdagi Nexia 2imiz akalar. 139 ming probek aytganimizdek Nexia 2imiz. Mana endi mashinamizda bagaj qismlari, temir gazlarigacha bor, minishga tayyor holatdagi Nexia 2imizni ko'rishingiz mumkin akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu to'ychog'imizda taqilgani 5300 so'ralyapti. Yana kelishadigan joylar bor. Egalar nomerlar orqali to'liqroq ma'lumotlar olib kelishingiz mumkin akalar. Zo'r, hadovoylarda muammolar yo'q. Ha, hadovoylardan hech qanday muammolar yo'q. O'zi minishga tayyor. Ha, bedagi baraka hisob emas, o'zlari ishongan ustalarga ko'rsatib, bir kun muhlat, nasib qilsa zakolat berib, notariusga pul olib berishadi. Ey gap aka. Akalar bemalol tekshirtirib olishingiz mumkin, hech qanday muammolar yo'q. Xudo orsa minishga tayyor holatda. Nomer aka? 91lik 91lik 182 182 0808 0808 shu raqamga akamizga aloqaga chiqib, yana to'liqroq ma'lumotlar bilib olishingiz mumkin. Nexia sizdanmi aka? Hamma mashina hammasi mendan aka. Akamizda mashinalar ko'p ekan va nomerlar orqali telefon qilib bemalol
Xohlagan mashinalar so'rashingiz mumkin. Nexia yil necha aka? 2017 180 ming yurgan. 2017 180 ming yurgan. Nechi paysa bu? Ikkinchi pozitsiya to'g'ri diska boloqlari, polni shumkalar bor, kraskasi ikkita detalda kraskasi bor. Aha. Bitta oldi eshigi bilan oldi krilo'sida. Nechi Narxi paysa? o'ta arzon. Ikkinchi pozitsiya 2017 texpasport. 6900 ga bo'lsa beramiz. 6900 ga berib yuboriladi. 6900 ga beramiz. Ey gap aka. Akalar 6900 ga berib yuboriladi. O'sha raqamga aloqaga Ha, chiqadi. bemalol. Akamizga aha. Salondan ham bitta ko'rib. Akamizga ushbu raqamga aloqaga chiqib bemalol xarid qilish mumkin. To'rtta yumshoq balolar, Cobalt diskalari aytganimizda akalar ikkita petno joyi bor akalar. Ko'rsam ki ko'rilari, chexollari. Ikkinchi paysa mexanika aytib o'tdi, yana tarbiyada holatlari. Chexollari yaxshi taqib qo'yilgan. Bagaj ko'rinishlari akalar. 2017 6900 ga berib yuboriladi. Dokumentlar hech qanday muammolar yo'q. Akamiz aytgandek, xohlagan ustalarga olib borib tekshirtirib bemalol xarid qilishingiz mumkin akalar. Xo'p akalar, navbatdagi Nexia 2000 sotuvda akalar 2009-yil 500 ming bosib o'tgan ushbu Nexia'mizni ko'rishingiz mumkin. 1.6 motor, tonus, lyuks, 5 konditsioner akalar. Aytib o'tdik. 2009-yil 500 ming probeg. Kraskalar akalar demasak, kraskalar bor dedi. Endi egalar nomer orqali bilib olishingiz mumkin. Salonlar bitta olib qo'yadi. Ko'radi salon. Ha, savdo ham bo'lyapti bu tomonda akalar. Mana endi mashinamizni salondan ko'rinishlari, chexollari yaxshidan taqib qo'yilgan. Minusga tayyor holatdagi 500 ming yurgan aytganimizdek 2009 1.6 donus lyuks 5 konditsioner Nexia 2 akalar. Bagaj qismlari yangi balonlargacha o'rnatib qo'yilgan akalar. Aytib o'tdik ma'lumotlarni. Puliga keladigan bo'lsa akalar ushbu to'ychog'imizni oxiri taqilgan 2800 ga berib yuboriladi akalar. 2800 ga. Egalar nomerlar ekranda qoldiramiz. Yana ham to'liq ma'lumotlar nomerlar orqali bilib olishingiz mumkin. Nomer qoldiraylik. Nomer Yozing 91lik 91lik 180 180 25 15. 25 15. Dokumentlarda muammolar yo'q. Yo'q. Dokumentlarda muammolar yo'q. Akamizga bemalol aloqaga chiqib yana ham to'liq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin akalar. Xo'p akalar, Namangan mashina bozorida Gentra qilingan Lasetti'ni sotuvda ko'rishingiz mumkin. Amerikan ko'p turarlargacha hammasi qilib qo'yilgan. Minishga tayyor holatdagi Gentramiz. Akalar 2010-yil 3-paysa avtomat. Luklarigacha bor variant ko'rishingiz mumkin. Diskalargacha qo'yib qo'yilgan to'rtta yumshoq balonlari, Amerikanga faralarigacha bor akalar. Salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Mashinamiz 1.8 motor. Yoshlar chexol polilari, monitorlargacha o'rnatib qo'yilgan. 3-paysa avtomat aytganimizdek Gentramiz. Nuklarigacha bor. Orqa qismlari ham katta. Mashinamiz shumka holatida ekanlar. Mana endi mashinamiz orqadan ko'rinishlari, temir gazlarigacha bor 2010-yil. Yurgani qancha aka buni? Akalar 571 ming probeg bosib o'tgan. Gentra qilingan, polni shumka holatida 3-paysa avtomat luklari bor, diskalargacha qo'yilgan, to'rtta yumshoq balonlari, temir gaz balonlari bor. ABS konditsionerlargacha bor akalar. Narxi qanchaga? Bittami 200 3.5 ming puli bor ekan. Variant qilib beramiz. Akalar narxi 7200 so'ralyapti. Kelishadigan joylari bor. Variantlari ham bor ekan. Akalar 3.5 ming puli borga variantga kelishadigan joylari bor. Dokumentlari? Muammo yo'q. Muammosi yo'q. Nomer qoldiraylik. 95lik 95lik 393 393 21 21 shu raqamga akamizga bog'lanib, yana ham to'liq ma'lumotlar olib xarid qilishinglar mumkin. Menga mashina bozorida akalar avtomat Nexia sotuvda ko'rishingiz mumkin. 2020-yil 108 ming probeg, motorlarda hech qanday ishlar yo'q. ABS konditsioner hammasi mavjud bo'lgan. Bir 10% kraskalar bor akalar, yuzaki, ichiga o'tmagan. Hisobini olib qo'yasizlar. 108 ming probeg, Cobalt diskalari, to'rtta yangi yumshoq balonlargacha bor akalar. Salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Tonirovkalarigacha urib qo'yilgan. Mana endi ashka holatlari, poliklari aytganimizdek 4-paysa avtomat Nexia uchimiz monitorlarigacha va 108 ming probeg, Volkswagen rullari, multimedialar hammasi ishlaydi, deflektorlargacha qo'yilgan, minishga tayyor holatdagi Nexia uchimiz akalar. Ko'rishingiz mumkin. Mashinamizni mana endi orqadan ko'rinishlar akalar. Temir gazlarigacha bor.
zapaski holatlari. Dokumentlarda hech qanday muammolar yo'q akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, oxiri taqalgani 8,5 ga berib yuboriladi. Faqat naqdga. Nomer qoldiraylik aka. 88lik 252 07 8,5 ming oxiri taqilgani, dokumentlarda muammolari yo'q. Navbatdagi Namangan mashina bozoridagi Gentra'miz sotuvda akalar 2021-yil 67 ming probek, kraskalar top-toza, elegant plus Gentra'miz. Ikkinchi paytda mexanika, motor qismlari chiqqan ishlar yo'q, ABS konsoli hammasi mavjud. To'rtta yumshoq balolargacha bor akalar. Minishga tayyor holatda. Salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Afshubka holatlari, poliklari. Aytganimizdek ikkinchi paytda mexanika, sidinalar, abagrev akalar 67 ming probek. Gentra'miz. Mana endi orqa qismlari. Minishga tayyor holatda orqalari tonirovkagacha qilib qo'yilgan. Boshlaymiz orqadan. Ko'rinishlar akalar. Dokumentlarda hech qanday muammolar yo'q akalar. Ko'rishingiz zapaskalar tegilmagan. Xo'p akalar, aytib o'tdik 2021. Narxiga keladigan bo'lsak, 9700 oxiri taqalgani berib yuboriladi. Dokumentlarda hech qanday muammolari yo'q aytganimizdek. Nomer qoldiraylik aka. 88lik 252 07 ushbu raqamga akamizga, Qodir Ali akamizga bemalol aloqaga chiqib, yana ham to'liq ma'lumotlar bilib olishingiz mumkin. Xo'p akalar, Namangan mashina bozoridagi navbatdagi Cobalt'imiz sotuvda ko'rishingiz mumkin. 2024-yil 4-paytda avtomat minishga tayyor holatdagi ushbu Cobalt'imiz ko'rishingiz mumkin. ABS konsoli hammasi mavjud. 32 ming probek Cobalt'imiz ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz benzin holatida. Aytib o'tdik, kraskalari top-toza, salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Afshubka holatlari, chexol polilari yaxshidan taqib qo'yilgan, monitorlari bor akalar. Ko'rishingiz 32 ming probek, 4-paytda avtomat, yaxshi chexollar taqilgan, minishga tayyor holatdagi Cobalt'imiz. Aytib o'tdik, mashinamiz benzin holatida. 2024 4-paytda avtomat, kraskalar top-toza, benzin holatida, 32 ming probek. Narxiga keladigan bo'lsak, 11400 oxir taqalgani berib yuboriladi. Yana ham to'liq ma'lumotlar egalarining nomerlarini qoldiramiz, bilib olishingiz mumkin. Nomer qoldiraylik aka. 90lik 598 8808 ushbu raqamga akamizga bog'lanishingiz mumkin akalar. Uncha sizdanmi aka? Yaxshi bo'laydi. Yil nechaga bunisini? 25. Akamizdan navbatdagi Cobalt 2025-yil 4-paytda avtomat. Qancha yurgan? Akalar salon holatda 0 probek Cobalt'imiz. Ko'rishingiz mumkin akalar. Yangi Cobalt'imiz salonni hidi kelib turibdi mashinamizdan. 2025. Aka narxi qancha deyapsiz uni? 12650. Bevoriladigan narxmi bu? Bevoriladigan narx. Akalar 12650 oxiri taqalgani, dokumentlarda muammosi yo'q to'g'risi. Nomeringiz aka yana taqatiramiz. 90lik 598 8808 ushbu raqamga sizga aloqaga chiqib, yana ham to'liq ma'lumotlar bilib xarid qilishingiz mumkin aka. Akamiz bilan savdo qilishingiz mumkin akalar. Akalar Gentra'miz. Nima deysiz? Gentra bo'lsin, qora bo'lsin, avtomat bo'lsin degan akalarim uchun 2023-yil 13 ming probek, kraskalari top-toza holatda bo'lgan avtomat Gentra'miz ko'rishingiz mumkin akalar. ABS konsoli hamma narsasi bor, minishga tayyor holatda, 4 ta yangi yumshoq balonlari mavjud, luklarigacha bor. Salon qismini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Afshubka holatlari, poliklari 3-paytda avtomat aytganimizdek mashinamiz 13 ming probek, tarpeda holatlarini ko'rishingiz mumkin. Mana endi salon holatlari. Mashinamiz sidnalar abagrev holatida, minishga tayyor holatdagi tonirovkalargacha qilib qo'yilgan. Bagajni ochib ko'ring aka. Mana endi mashinamizning orqadan ko'rinishlari akalar. Mashinamiz benzin holatida. Propan.
Xo'p, akalar, mashinamizning orqa qismlari ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz propan tabletli holatida akalar. Minishga tayyor holatdagi ushbu toychog'imiz narxi keladigan bo'lsa, akalar, narxini qancha deysiz aka? 14600 qilib beramiz. 14600. Oxiri taqilgani. Taqilgan. Faqat naqdgami, variant bank kelishadigan joylari bormi? Yo'q, bank yo'q. Variantga kelishsa bo'ladi. O'z pulini bersa, ozgina murosa qilamiz. Gap yo'q. Akamizga aloqaga chiqib bir kelishgan holatda variantga ham gaplashsanglar bo'ladi akalar. Nomerlarni qoldiramiz. Nomerimiz 95 95lik 708 708 0050. 0050 ushbu raqamga akamizga bog'lanib, yana ham to'liq ma'lumotlar bilib olishingiz mumkin. Shu toychog'imizni xarid qilishingiz mumkin akalar.